Assalomu alaykum, Oshxona Arya kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan mol go'shtidan mazali steak tayyorlaymiz. Steak uchun 1 kilo antrikot go'shti, zaytun yog'i, ziravorlar, 3 dona bolgarskiy va pomidor kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib, agar go'shtimiz katta bo'lsa, uni o'rtacha shaklda kesib olamiz. Endi go'shtlarimizni marinovka qilishni boshlaymiz. Go'shtlarimiz quruq bo'lmasdan, sochli bo'lishi uchun 1 choy qoshiqdan olivkoviy maslani go'shtimizning ustiga surib olamiz. Endi tabga ko'ra tuz sepib chiqamiz. Endi tabga ko'ra ziravorlar sepib chiqamiz. Men qora murch ishlatdim va universal ziravor ishlatdim go'shtlar uchun. Go'shtlarimizni bitta tomonini marinovka qilib bo'lganimizdan keyin go'shtimizni ikkinchi tomonini ham xuddi shu usulda marinovka qilamiz. Go'shtimizni ikkita tomonini ham marinovka qilib, idishga solamiz. Keyin steaklar uchun maxsus rozmarin o'tidan ozgina ustiga sepib qo'yamiz. Endi go'shtimizni 1-2 soatga olib qo'yamiz. Mana go'shtimiz tayyor bo'ldi. Endi bolgarskiylarimizni to'g'rab olamiz. Endi steakimizni pishirishni boshlaymiz. Steakni pishirishdan oldin skоворodkamiz yaxshi qizigan bo'lishi kerak. Keyin ozgina zaytun yog'i quyib, steaklarimizni qovurishni boshlaymiz. Go'shtlarimiz yaxshi pishguncha har 2-3 daqiqada aylantirib turamiz. Agar sizlar go'shtingizda chiziq chiqishini xohlasanglar, har 5 minutda aylantirishingiz kerak. Steaklarimiz yumshoqroq chiqishi uchun ozgina sariyog'dan ham qo'shib yordik. Sabzavotlarimizni ham go'shtlarimiz bilan birga yoki bo'lmasam alohida qovurib olsak bo'ladi. Biz steakga well done ko'rinishidagi steakni tanladik. Shuning uchun go'shtimiz jigarrang bo'lguncha yaxshilab pishirdik. Mana steakimiz tayyor bo'ldi. Endi dasturxonga tortishimiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!